Skechers qish mavsumi uchun navbatdagi modelini ko'rishingiz mumkin bo'ladi. E'tibor beringlar, qanaqa мощный ko'rinishga ega, juda ham baquvvat bo'lgan model. Ustlari замш materialdan tashkil topgan, yon tomonlarida кожа ga o'xshagan material, orqa hamda oldi tomonlari juda ham qalin кожа ga o'xshash sifatli materialdan foydalanganini ko'rishingiz mumkin. Til qismlarida Skechers o'zini brendi hamda til qismlariga ham кожа ga o'xshagan sifatli materialdan foydalangan. Yon tomonda Skechers o'zini logosi, подошва lari yumshoq, teg qismlaridagi rezin protektorlarini ko'rishingiz mumkin. Orqa hamda oldi tomonlariga joylashtirilganini ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Ko'rinish jihatdan juda ham chiroyli hamda juda ham скромный ko'rinishga ega, ortiqcha ranglarsiz qop-qora расцветка da tashkil topgan. Orqa tomonlariga yumshoq подушка lar qo'ygan, ko'rishingiz mumkin. Ya'ni oyog'inglarni orqa tomoni aynan shu tomoni yedirib olmasligi uchun shunaqa yumshoq подушка lardan foydalanganini ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Ichlari yumshoq, memory foam стелька si yumshoq bo'ladi hamda oyog'inglarni formasini eslab qoladi. Hammaga tavsiya qilamiz. Boshqa расцветка si ham bor, so'rasanglar jo'natib beramiz. Kimga shunaqa original tovarlar kerak bo'lsa, bemalol заказ bersanglar, заказ ga olib keltirib beramiz.